Shayxontohur tumanidan o'zi uchun uy qurishga quruq yer qidirayotganlar yoki uy qurib sotishga yer qidirayotganlarga zo'r lokatsiyadan yer chiqyapti. Nurafshon ko'chani bilasizlar, 5 qozon osh markazi shunday orqasidan ikkinchi liniyadan 5 sotuvli hovli yer hisobida sotuvga qo'yilgan. Rosa fayzli mahalla, fasad razmeri 20 metr, ichkariga taxminan 25 metr razmerda bo'ladi. Kommunikatsiyalar umuman muammo yo'q, bu taraflarda kanalizatsiyalar ham bor. Hech qanaqa qizil sinos buziladigan narsa yo'q. Atrofida chiroyli uchastkalar qurishyapti qo'ni-qo'shnilar. Mana shu xonadonimiz yer hisobida sotuvga qo'yilgan, eski uylari bor. Buzib tashlab, ikkita chiroyli imorat qursanglar bo'ladi. Qurib sotuvchi akalarimizga ham tavsiya qilamiz, xudo xolisa, narxi unaqa qimmat so'ralayotgani yo'q. Yon atrofdagi uylar so'ralayotgan narxlardan ancha arzon so'ralyapti. Video tagida raqamli aloqaga chiqsanglar, narx-navosini bilib egasi bilan savdolashib baraka qilsanglar bo'ladi.